Assalomu alaykum. O'tgan safargi videoda Galaxy A71 va Galaxy A51 smartfonlarini taqqoslagandik va ba'zi birovlar undan ko'ra ikkita turli xil brendni taqqoslang, nega ikkita Samsungni taqqoslayapsiz degan izohlarni qoldirgandi. Shuning uchun biz mana V20 va A71 smartfonini taqqoslamoqchimiz. Bu endi to'g'ri ikkita turli xil brend, narxlari o'xshashligi uchun, umuman xarakteristikalari o'xshashligi uchun bir qiziqarli video olishga qaror qildik va boshlaymiz. Bu ham alohida ko'rsatilgan kanalimizda, uni tomosha qilishingiz mumkin. Silkasi mana bu yerda bor, ikkalasining ham. Bularning hammasini ko'ring, chunki bu yerda alohida unpackinglar bo'lmaydi. Faqatgina qutilardagi farq endi hajmidan boshqa. Vivoda mana bu chexol bor. Buning quvvatlagichi 33 vatli, buning quvvatlagichi 25 vatli. Shu bilan farq qiladi. Va Samsungning quvvatlagichi sal qulayroq, chunki bu USB Type-C. Bunisi oddiy USB-A. Qolgan jihatdan qutilari bir xil, ikkalasida ham quloqchinlari bor, USB-lari bor, hokazo. Demak, qo'yamiz. Demak, mana ikkita smartfon. Birinchi navbatda bularning dizaynini taqqoslashga harakat qilaman. To'g'ri, dizayn juda ham subyektiv narsa. Kimgadir bir turdagi smartfonlar yoqsa, kimgadir ikkinchi turdagi smartfonlar yoqadi. Lekin shunga qaramasdan baribir taqqoslashimiz kerak. O'z fikrimdan kelib chiqib aytamanki, menga Vivoning orqa tomondagi dizayni ko'proq yoqdi, chunki birinchidan Vivoda mana bu shisha, Samsungda plastmassa va Vivodagi kameralari ham Samsungnikidan sal chiroyliroq ko'rinyapti menga. Siz qo'shilasizmi bu fikrga yo'qmi? Izohlarda qoldiring. Qolgan jihatlari, mana atroflari bir xil. Endi old tomoniga o'tsak, menga ko'proq Samsung smartfoni yoqyapti. Chunki Samsungning ekranidagi kamerasi sal zamonaviyroq. Vivoda sal eskicha mening nazarimda. Lekin kimgadir bu ham yoqishi mumkin. Demak, dizayn jihatdan orqa tomoni menga Vivoda yoqdi, old tomoni Samsungda. Siz qanday baho berasiz, uni ham izohda qoldiring. Davom etamiz. Hajmlari jihatdan men bularni baholamayman, chunki kimgadir kattaroq smartfon yoqadi, kimgadir kichikroq smartfon yoqadi. Shuning uchun smartfonlarning ichki ko'rsatkichlariga o'tamiz. Samsungdan boshlaymiz. Android 10, 11 gacha yangilanishi mumkin. Snapdragon 730, xotirasi 6 yoki 8 GB, doimiy xotirasi 128 GB. Vivoga o'tamiz. Android 11, Snapdragon 720G, xotirasi 8 GB va doimiy xotirasi 128 yoki 256 GB. Menda ikkala smartfon ham 128 GB li. Ekranlarga keladigan bo'lsak, bunisi Super AMOLED Plus, bunisi AMOLED. Bu 6.44 dyuym, bu esa 6.7 dyuym. Demak, Samsung kattaroq, ammo piksellar soni jihatdan ikkalasi bir xil, 1080 ga 2400 piksel. Ichki ko'rsatkichlari jihatdan deyarli bir xil bo'lgani uchun mana testlar natijalariga e'tibor bering. Bunda 141, bunda 554. Demak, single core da Vivo yaxshiroq, multi core da Samsung yaxshiroq. Demak, 1743 ga 1672. Keling, bu raqamlarning o'rniga speed test gapirsin. Demak, smartfonlarning eng asosiy ko'rsatkichlari, ularning kameralariga o'tsak. Samsung 64 megapikselli asosiy kamera, 12 megapikselli ultra wide, 5 megapikselli makro va 5 megapikselli chuqurlik uchun kamera.
Vivo 64 megapikselli asosiy kamera, 8 megapikselli ultra wide va 2 megapikselli chuqurlik uchun kamera. Old tomondagi kameralar Samsungda 32 megapiksel, Vivoda 44 megapiksel. Bu raqamlarga ishonish ham qiyin hozirgi zamonda, shuning uchun keling foto va video test uyushtiramiz. Ikkala smartfonda ham Full HD, lekin Vivoda 60 fps, Samsungda 30 fps. Super stabilizatsiya ikkalasida ham yo'qilmagan, ammo adashmasam Vivoning stabilizatsiyasi hozir yaxshiroq. Avtofokusda ikkalasi ham yaxshi. Vivoda hozir 2x ni yoqib bo'ladi, 2x. Samsungda bu imkoniyat yo'q. Keng qamrovli kamerasi. Daraxt barglariga, osmon rangiga e'tibor berasiz. Ikkala smartfonda ham super stabilizatsiya yongan. Yugurib ko'ramiz. Vivoda kadr qirqilgan, shuning hisobiga stabilizatsiya yaxshiroq. Mana masshtabini ko'ryapsiz. Mashina yaqinroq Vivoda. Samsungdan uzoqroq, lekin Samsungning stabilizatsiyasi xafaroq. Xullas, stabilizatsiya bo'yicha Vivo yaxshi. Mana qarang. Mana Vivo, mana Samsung. Ikkalasini birdaniga farqini ko'ryapsiz. Mana bunaqasiga. Xullas, Vivo sal qirqqan bo'lsa ham stabilizatsiyasi yaxshiroq. Old kameralari salgina farq qilyapti. Ranglarda yuzimning rangi sal boshqacha. Xo'sh, mana quyosh orqamda bo'lsa, farqini ko'ryapsiz. Menimcha bu yerda Vivo sal yaxshiroq, qarang, yuzim yaxshiroq ko'rinyapti. Samsungda qorong'ilashdi yuzi. Mana quyosh. Mana quyosh. Xo'sh, yugurib ko'ramiz. Stabilizatsiya bo'yicha menimcha Vivo sal yaxshiroq o'xshayapti. Demak, ikkalasining ham sifatini ko'rdingiz. Mana endi hoziroq izohlarda yozing, qaysi biri sizga yoqdi? Vivomi yoki Samsung? Men kutib turaman. Yozing, iltimos. Iltimos, hozir yozing. Hozir jonli efir ketyapti, yozinglar. To'g'ri, jonli efir emas bu, shunchaki premyera, lekin ko'pchilik adashmasam Vivoni tanlagan. Chunki Vivoda 60 fps video olish imkoniyati bor. Stabilizatsiyasi menga ko'proq yoqdi va ba'zi jarayonlarda o'zini yaxshiroq ko'rsatdi. Shaxsan men uchun shunday. Siz nima deb o'ylaysiz? Buni izohlarda qoldiring. Ikkalasida ham barmoq izi skanerlari ekran ostida joylashgan. Hozir tezligini tekshirib ko'ramiz. Menimcha tezligi bir xil. Deyarli bir xil. Batareykalari Samsungda 4500 mAh, Vivoda 4000 mAh. Bu yerda Samsung g'olib. Ammo tez zaryad olishda Vivo 33 vatli superchargerni qutisida ko'rdingiz. Samsung esa 25 vatli superchargerni qo'llab-quvvatlaydi. Bunda Vivo sal yaxshiroq, lekin hajm jihatdan baribir Samsung yaxshi.
ikkalasi ham suvdan qo'rqadi, ikkalasida ham NFC mavjud. Bu yaxshi. Endi keling ovoz sifatini tekshiramiz. Samsung. Vivo. Menimcha o'zingiz baho berishingiz kerak, eshitib ko'rishingiz kerak real hayotda. Menga Samsungning ovozi sal balandroq tuyuldi, lekin baland chastotalari sal oshirib yuborilgan menimcha. Xullas, ikkalasining ham super ovoz emas, ikkalasi ham mono, ko'rdingiz, stereo emas albatta va ikkalasiga ham 4 bahoni bergan bo'lardim agar baholasam. Asosiy jihatlaridan biri smartfonlarning narxlari haqida gapirsak, Vivo V20 4.080.000 atrofida, Samsung A71 4.5 million atrofida. Endi 5.000 10.000 ga farq qilishi mumkin turli xil saytlarda, lekin narxlar shu. Demak, Samsung Vivoga nisbatan 500.000 ga qimmatroq. Qaysi birini olish ma'qulroq ekan? Endi buni albatta siz tanlaysiz. Shaxsan menga Samsungning yaxshi jihatlaridan biri faqat uning old tomonidagi dizayni. Ya'ni menga mana bu tomchi sifat kamera sal yoqmayapti, to'g'risini aytsam, lekin qolgan jihatlaridan menga Vivo yoqdi. Ayniqsa kameralari, imkoniyatlari jihatidan. Shuning uchun endi siz o'zingiz tanlashingiz kerak bo'ladi. Vivomi yoki Samsung? Albatta barchada tanlov erkinligi bor. Kimgadir Vivo yoqadi, kimgadir Samsung yoqadi, kimgadir iPhone yoqadi. Xullas, siz izohlarda qoldiring. Qaysi birini tanlagan bo'lar edingiz? Samsung A71 mi yoki Vivo V20 mi? Yo ikkalasi ham kerak emas, menga Redmi, Xiaomi, Realme bering deganlar ham izohlarda o'z fikrini qoldirsin. Shu bilan bizning videomiz tugadi. Keyingi videomizda V20 SE hamda A51 ni solishtiramiz. Shuning uchun keyingi videoni ham tomosha qiling. Agar sizga video ma'qul bo'lsa, like bosing, izohlarda fikrlaringizni qoldiring, kanalimizga obuna bo'ling va keyingi keyingi videoda ko'rishguncha xayr, paka-paka.